5 шоколадки с тема класса. Мама, какой надо бить-то плитка има? Грамм. Учитель кушал, да. Учитель историю с грамм. Нужна камера? 300-400 грамм может. 300-400? Да. Немного ли? Нет, нормально. Плитку, допустим, скажем, вот на завтра вот с чаем, mm-hmm. и потом вечер. Жалко помимо. Я на этих фестивалях поменялись. Мисал, чем бы ты плитка нам сал в косе, больше она ханча с листым охладцем? Ярма, но уже ему обнимаю. Шахса менге бірінші маротаба шоколадны татып көрюткен инсонларның қиофасыны тамаша қылыш жүді оқады. Тахминан шындай. Агар у хақиқи какаодан тайёрланган бўлса албатта. Бизнинг шароитимизда какао ўстиришни илоҷи бўлмагани сабаб, маҳаллий ишлаб чиқарувчиларимиз ҳам махсус какао ёғи ва майдаланган какаони буйуртма қилишади. Бу бироз чонтакка зарарлиги аниқ, аммо кимлардир уни шунчаки қўшишни ўзига эп кўрмайди. Ахир какаонинг асл маззасини ажрата олмайдиганлар ko'pchilikni tashkil qiladida. Shunday ekan, bugungi ko'rsatuvimizda plitka shokoladlarni birma-bir nazoratdan o'tkazamiz. Endi esa navbat shokoladlarning o'ziga xos xususiyatlari haqida. Sifatli shokoladlar infarkt va insultning oldini oladi. Jigar kasalliklari bilan kurashadi. Bundan tashqari, asabni ham mustahkamlaydi va miya faoliyatini yaxshilaydi. Ha, aytgancha uyquni ham qochiradi. Agar shokoladning ushbu xususiyatlarini sezmayotgan bo'lsangiz, demak siz qalbaki mahsulotni iste'mol qilyapsiz. Axir savdo rastalarida ularning turi ham oz emas-da. Asl kakao esa arzon emas. Shunday ekan, ayrim tadbirkorlarimiz ishlab chiqarishda shokoladni o'rnini bosuvchi foydasiz kukunlarni qo'shmaydi deb ayta olmaymiz. Sizni-chi? O'zimizda ishlab chiqarilayotgan shokoladlar qoniqtiradimi? Yaqinda bozorga tushdi, bir etiketka chiqar ekan, oldi. Men uni o'sha ko'rinishiga baho berdimda, haqiqatda nima bor, tovarning hidi bor. Men oldi. Anaqa o'sha mehmonga tasavvur qo'yishga bo'ladiga yomon emas. Yomon emas, ha? Yaxshi. Bir pasta erib ketadi. Uni hamma komponentlari to'liq ishga solinmagan. Agar haqiqiy shokolad bo'lsa, u darro yerib ketish kerak emas. Mazasi jihatidanchi? Mazasi jihatdan ham. Biz yoshlikda yegan shokoladlar hozir bilasizlarmi, u ertak bo'lib qoldi. To'g'ri sensam ko'piniki qoniqtirmaydi, margarini ko'p. Biz средний, потому что вот, допустим, скажем, качество производства шоколада вот, ну, я имею в виду зарубежного. У них очень хорошее и очень вкус как бы приятный. Вот. Вкусно. Вкусно? Да, вкусно, понравился, скажи. Бу даражада эмас. Масалан, чет элдик шоколадлари мазаси анча яхши. Гувохи бўлганингиздек, ўзимизда ишлаб чиқарилаётган шоколадлар юртдошларимиз томонидан турлича баҳоланди. Ушбу мавзуда аҳоли ҳақ ҳуқуқларини турли кўринишдаги бузилиши жами 39.4% ни ташкил қилмоқда ва 93.6% мурожиат ижобий ҳал этилиб, жами 8 миллиард 768 миллион 572 ming 880 сомлик истеъмолчиларга етказилган зарар қайта ҳисоб-китоб қилинган. Mana hozir mutaxassis bilan birgalikda shokoladlarni raqamlab chiqdik. Endi uni iste'molda baholash uchun birma-bir ochib chiqamiz. Birinchi raqamli shokoladimizga to'xtalamiz. Birinchi raqamli shokoladimizni ozgina sal achqimtirroq anaqasi bor ekan. Achqimtirroq ta'mi bor ekan. Lekin bu shokoladlar qora shokoladligini ham hisobga olmaymiz. Shunaqa.
birinchi va shu uch xil turda ish qilatimiz uch xil xususiyatga ega uchalasi ham uch xil ta'm mazali deb baho berish mumkin. Uchalasiga ham bir xil mazali va a'lo bahoni berdingiz bilishimcha shunaqami? Mazali va mazali. Mazali qaysi biriga ko'proq sizga yoqdi? Chunki hozir ko'proq yoqdi. Ikkinchi raqamdagi. Nimasi bilan o'zgacha? Uni mazasi boshqacha. Uchalasidan mazasi menga yoqqani shu. Endi hamma iste'molchilar xalqi fuqarolarimiz qaysi turda ish qiladi ularga yoqishini man endi bilmadim. Menga mana shu ikkinchisi yoqdi. Do'kondan uzoqqa ketmagan holda iste'molchilardan shokolad mazasiga baho berishni so'radik. Axir eng oliy bahoni iste'molchilar berishadida. Siz mana yeb ko'rdingiz, qaysi biriga ko'proq ovoz berasiz, qaysi birini mazasi sizga ko'proq yoqdi? Mamasini mazasi ko'proq. Ikkinchi son raqamli. Qaysi taraflama sizga yoqdi? Shirinligi o'rtacharoq, ham menga yoqdi. Rahmat kattakon. Siz hammasini tatib ko'rdingizmi? Qanaqa baho bera olasiz? Birinchi shokolad sal achchiqroq ekan. Ikkinchisi sal o'rtacharoq ta'mligi, shirinligi achchiq emas. Uchinchisi judayam anaqa nejniyroq, shirin shirasi kamroq, tahirligi kamroq, shirasi ham sal kamroq. Unaqa o'tkir emas. Ikkinchisi hammasi normadada, mazalari, shirinligi, tahirligi. Tahirligi yo'q, birinchisi sal tahirroq. Demak, ikkinchi raqamliga ovoz berasizmi shunda? Ikkinchi raqamliga ovoz beraman, uchinchisiga nisbatan. Uchinchisida ta'mi ham, mazasi ham sal to'g'risi man yemayman unaqa shokolad. Ikkinchisi bo'li choy bilan yeyishliroq, ta'mi ham, mazasi ham, sifati ham har tomonlama. Tabingizga mos keladi, shunaqami? Ikkinchi raqamliga ish kerakda hamma narsalari talabga javob berib, me'yoriy jihatdan hammasi normada, normasi. Uchinchi shokoladga kelsak, uni yeyishdan ko'ra tavsiya qila olamiz. Bolalarga ham unaqa o'tkir emas, tahir emas, mazasi ham, shirasi ham nejniyroq bo'lgani uchun ko'proq bolalarga tavsiya qila olamiz. Albatta, juda to'g'ri fikr bildirdingiz. Ikkinchisi ko'proq qaysi jihati bilan sizga ma'qul kelmadi? Endi qanaqa aytsam ekan, uzrki, men ko'proq shokolad rangiga qarab manaqangi mansal. Yarki rangini yaxshi ko'raman, ha, ko'proq. Ya'ni ochiqroq. Men shundan apretirati qilaman, ha, ko'proq. Ochiqroq rangi. Men qanaqadir sal yaltirab turadimi, boshqa choroq deyman, mutni rangdan ko'ra. Lekin mana shu qat menga o'zi boshidan, ko'rinishidan ham ma'qul kelgan. Mazasi ham boshqacha. Qanaqa boshqacha? Hozgina qanaqasi ma'mular ochiqroq ekan, kamgina to'g'ri toza shokolad ochiqroq bo'ladi. Achiroqin, menga ma'qul keldi-da. Ko'z hamma tomonda. Demak, qaysi raqamli shokoladga ovoz berasiz? Ikkinchi raqamli shokoladga ovoz beraman. Siz nima deysiz? Menga ham shu ikkinchi raqamli yoqdi, chunki buni rostdan ham achiqroq ekan. Bunisining shirini ko'proq edi. Mana shu shirini ham ma'qul keldi. Menga ham buni ko'proq yoqdi. Ikkinchi raqamli sizga qo'yingizga tushdi. Qaysi nima jihati bilan? Qaysi jihati bilan? Bu sal yumshoqroq ekan. Men sal achiqroq ekan. Buni tomonda diskamroq ekan, o'shancha. Uchinchi raqamlichi? Uchinchi raqamli ham yaxshi-yu, bunda margarin ko'proq qo'shilgan manimcha. Demak, ikkinchi raqamliga ovoz berasiz. Natijada mazasi bo'yicha yoqimli deya baholangan ikkinchi raqamdagi shokoladga ovoz berganlar soni birinchi raqamdagiga nisbatan 2 karra ko'p bo'ldi. Uchinchi raqamdagi plitka shokoladi esa eng kam ovozni oldi. Laboratoriya xodimlari 3 turdagi shokoladga aynan qaysi navdagi kakao qo'shilganini ayta olishmasa-da, ishlab chiqaruvchilar qaysi raqamdagi shokoladga kakao qo'shishda biroz qizg'anchiqlik qilishganini aniqlab bera olishadi. Demak, kuzatamiz. Xarid qilingan shokoladli plitkalarni raqamlangan holda tahlildan o'tkazish uchun O'zstandart agentligi laboratoriyasiga topshirdik. Ishonchimiz komilki, o'z ishini ustalari bizga 3 turdagi shokoladning qaysi biri shirin va foydali ekanini, qaysinisi esa aksincha ekanligini aniqlab berishadi.
Havoning aynuvchanligi va yaxshigina bulutliligi kayfiyatimizga va ish jarayoniga hech qanday o'z ta'sirini ko'rsata olmaydi. Biz ayni dam shahrimizdagi eng yirik shokolad ishlab chiqariladigan korxonalardan birining oldida turibmiz. Bu jarayon sizga qiziq bo'lsa, biz bilan birga qoling. Начнем работу. А из чего делается, начинается работа шоколада? Любой шоколад состоит из нескольких ингредиентов. Некоторые из них сухие, такие как сахар, сухое цельное молоко, сухой какао-порошок. Вот здесь у нас как раз происходит момент, когда мы загружаем сухое сырье в наше оборудование, в силоса. То есть здесь вы можете наблюдать. Рабочие вскрывают мешок с, вот в данном случае, это сухое цельное молоко. Вскрывают и опорожняют его в нашу систему пневмотранспорта. Вот можно увидеть, как оно идет по трубе. Там внутри стоят сито, поэтому ничего постороннего попасть туда не может. То есть там система безопасности. Все это оборудование к нам пришло из Швейцарии, поэтому изготовлено согласно европейским законам о безопасности. Располагается решетка батареи с горячей водой. И вот по ней можно увидеть, как какао тертое стекает вниз. А жиротоп? Это вот и есть жиротопка, вот она внутри. И то какао, есть... и жиротоп здесь же самое с горячим водой вы имеете? Да. Зависит от плана, который нам поставит отдел продаж. Но максимальная наша возможность – это около 16 тонн в сутки. Здесь у нас располагается вот три емкости, в которых у нас хранится какао-масло, какао-тертое и одна еще резервная емкость. Отдельно-отдельно? Да, они отдельно-отдельно, потому что согласно рецептуре какао-масло, какао-тертое в разных пропорциях добавляются. Если молочный шоколад, как правило, туда идет чуть меньше тертого, чуть больше какао-масла. А силосов из емкостей к нам сюда в миксер, который находится на весах, поступает все наше рецептурное сырье. То есть, там, допустим, если по рецептуре нужно 400 кг сахара, он взвесит 400 килограмм сахара, потом какао тертое, там 150 килограммов, 150 килограммов какао масла. И вот так постепенно каждый элемент загружается в автоматическом режиме. Bu jarayon o'z ko'zingizdan tomosha qilsangiz bo'ladi. Bu yerda shokoladlar aralashtiriladi. Конширование называется конширование. Никак не переводится, так и называется. Конширование. Подружить воду с маслом, с жиром. Ну, вы когда суп едите, вы видите, да, там, если масло есть, оно плавает, оно не... Вот. У лецитина такая функция. Он дружит вот эти две молекулы, воду и жир. Это такая длинная молекула. На одном конце один конец может прикрепляться к воде, второй к жиру. И тем самым мы можем получить стабильную систему. O'rganishdan boshladik. Mana birinchi sonli shokolad mahsulotimizdan olib qaraydigan bo'lsak, O'zbekiston Respublikasida amal qiladigan yorliqlarga qo'yilgan majburiy texnik reglament talablarini asosida 100% hamma ma'lumot qamrab olingan. Ikkinchi
raqamli shokolad mahsulotimizni yorlig'ini o'rganish jarayonida shuni bildikki, 4-tagina mahsulotning nomi keltirilgan, lekin bu bizning mutaxassislarimiz tomonidan shubhali tuyuldi. Bu iste'molchi tarkibiy qismini 100% to'liq ma'lumot bermagan tarkibiy qismi haqida. Lekin hozirgi kunda ishlab chiqarilayotgan har bir mahsulotlarni o'sha qadog'i mana iste'molchilarimiz o'zi ham bilsin, shu narsani oilasiga, farzandlariga shu narsani xarid qilishadi. Har bir mahsulotni, nafaqat shokolad mahsulotini, har bir mahsulotni olish jarayonida, xarid qilish jarayonida qadog'ini sinchiklab, yaxshilab o'qib o'rganishligini tavsiya qilaman. 3-chi raqamli shokolad ishlab chiqaruvchimizni shokolad mahsulotini olib qaragan bo'lsak, qadog'ini olib qaragan bo'lsak, endi hech kimga qarshi bir anaqa yo'q, lekin men o'zim o'qib turib aytamanki, men tarkibiga faqatgina hid beruvchi moddalar hisoblanadi. Palma yog'i solganman deyaptilar. Qanaqadir juda ham emulgatorlar solganman deb yozgan ochiqdan-oydinda. Juda ham men masalan iste'molchi sifatida bu mahsulotni xarid qilmagan bo'lardim. Chunki meni o'qib o'rganib bilasizki, hid beruvchi mahsulot, demak, bu yerda tabiiy degan tushuncha juda kamayib ketgan. Tarkibi asosan palma yog'i bo'lib qolgan bo'ldi. Shu o'rinda iste'molchilarning ishlab chiqarish korxonalari rahbarlariga istak va takliflari. Margarinni kamroq solib, hamma solinadigan narsalarini to'g'ri solsa menimcha yaxshi bo'ladi. Mahalliy tadbirkorlar Alloh taolob bergan ne'matlarni xalqimizga yetkazish uchun halol mehnat qilsa hammasi yaxshi bo'ladi. Mazasini bilmadim, chet eldikini o'rganish kerak-da. Ko'proq o'rganish kerak, ko'proq tajriba olish kerak. O'shanda mazasi o'zgaradi. Endi har bir shokolad mahsulot ishlab chiqaruvchini o'zini korxonani majburiy texnologik instruksiyasi va retsepturalari bo'ladi. Ushbu retsepturalari ishlab chiqarilgan va korxona tomonidan tasdiqlangan bo'ladi. Ushbu jarayonda majburiy me'yoriy hujjat talablaridan tashqari yana o'zi qanaqadir o'zgartirishlar kiritish huquqiga ega bo'ladi. Albatta, hamma narsani me'yori yaxshi, lekin masalan, ortiqcha palma yog'lari yoki masalan boshqa qanaqadir o'simlik yog'lari ko'proq solingan bo'lsa, o'sha iste'molchini ham o'sha me'yordan ortiq shu narsani tanovul qilsa, misol uchun olib qaragan bo'lsak, shu og'ir hazm bo'luvchi yog'lar, trans yog'lar inson organizmida har xil yurak yetishmovchilik bo'lgan kasalliklarga olib kelishi mumkin. Yoki bo'lmasam, tarkibidagi qanaqadir dukkakli mahsulotlarni o'rnini bosuvchi yoki bo'lmasam dukkakli mahsulotlarni o'zini ko'p solingan bo'lsa, masalan, yosh bolajonlarimiz hozirgi kunda allergik kasalliklarga juda ham moyil, har xil allergik kasalliklarni keltirib chiqarishi mumkin. Ham har bir jarayonda, har bir holatda ham hamma narsaning me'yori yaxshi. Guvohi bo'lganingizdek, namunalarning hammasini ham ijobiy deb bo'lmaydi. 1-chi va 2-chi raqamdagi plitka shokoladlari iste'molchilar fikri va laboratoriya natijalari bilan bir xil chiqdi. Ya'ni, mazasi va tarkibi jihatidan ham sifatli deb topildi. 3-chi raqamdagi mahsulotimiz haqida esa afsuski bunday fikr bildira olmaymiz. Nima ham derdik? O'ylaymizki, bu tahlillar tegishli tashkilotlar tomonidan yana qayta ko'rib chiqiladi. Biz esa odatdagidek sizning sog'lig'ingiz tarafdori bo'lib, mahsulotni nazoratdan o'tkazishda davom etamiz. Yana sifat nazoratida ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.